بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الكريم. أتيان درسنا بلش واستلنا حقده يبلش كده بيجون دوامة يعني سيزيا حق حقده دا سوزر تامس. فالحواس السمع والبصر والشم والذوق واللمس سهيزية عزوللة eshitish ko'rish hidlash va tatib ko'rish va ushlab ko'rish hisoblanadi ya'ni ushbu beshta narsa sezgi a'zo hisoblanadi va ulardan olingan va ular orqali olingan ma'lumotlar ilm hisoblanadi lekin insonda yana boshqa sezgi a'zolari ham bor ularni ichki sezgi a'zolari deyiladi lekin ulardan olingan ma'lumotlar ilmlar ilm va ma'rifat va ma'lumot hisoblanmaydi shuning uchun ham bu yerda umar nasafiy rahmatullohi alayhi beshta tashqi sezgi a'zolarini keltiryaptilar har bir sezgi a'zolari o'ziga qo'yilgan vazifani bajaradi masalan eshitish hidlash va tatib ko'rishni olib qaraylik bulardan biri ikkinchisi vazifasini aslo bajarmaydi jumladan misol keltiradigan bo'lsak o'ttiz yillik povur inson tajribasiga tayanib ovqatni pishirgandan keyin tuzini to'g'ri deyapti tatib ko'rmadi balki ko'z bilan chamalab va tajribasiga tayanib ovqatni tuzi to'g'ri deyapti lekin bir inson keldida u ovqatni tatib ko'rib ovqatni tuzi kam ekan deyapti shunda biz kimni aytgan so'zini qabul qilishimiz kerak o'ttiz yillik tajribaga tayangan va ko'z bilan ko'rib chamalab aytgan insonni so'zigami yoki ovqatni tuzini tatib ko'rib aytgan insonni so'zigami albatta tuzini tatgan insonni so'zini ma'qullaymiz chunki u ma'lumotni o'z vositasi orqali oldi ya'ni tatib ko'rish orqali shu tatib ko'rish sezgi a'zosini qo'llash orqali ovqatni tuzini tatib ko'ryapti lekin ko'z bilan chamalab ko'rish esa bu yerda ish bermaydi chunki ko'z ko'rish vositalarida ko'rish hududlaridagina ish beradi hid bilish va tan bilishda esa har bir a'zo o'zini vazifasini bajaradi bu yerda bilish vositalarini umumiy taqsimoti tugadi va

birinchi chin xabar u mutavotir xabar hisoblanadi mutavotir so'zi arab tilida tavotarol mator deyiladi jala quysa va sel quysa tavotrol mator deyiladi ya'ni yolg'onga kelishib olishi mumkin bo'lmagan insonlar tarafidan aytilgan so'zga mutavotir deyiladi misol tariqasida aytadigan bo'lsak amur temurni biz tarixiy shaxs deb bilamiz lekin ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz balki ota bobolarimizdan butun ilm ma'rifat ahlidan xabar orqali eshitib u kishini tasdiq etamiz ayni shu xabar ya'ni amur temurni tarixiy shaxs ekanligi mutovotir xabar hisoblanadi chunki buni rivoyat qilayotgan buni aytayotgan insonlar faqat o'zbeklar emas balki boshqa millat vakillari ham amir temurni tarixiy shaxs ekanligini isbotlaydilar va aytadilar bunday ilm ishonchli ilm hisoblanadi ya'ni zaruriy ilm deb bu yerda keltirilyapti buni ishonchli ilm hisoblanadi Bun, bu borada hech qanday shak shubhasiz bunday ma'lumotlarni qabul qilinadi jumladan kitobda ham bir misol keltirilyapti uzoq yurtlardagi o'tgan zamonlarda o'tgan bir podshoh haqida ma'lumotga ega bo'lishlik biz a, bu yerda amur temurni keltirdik yoki fir'avnni keltirishimiz mumkin yoki bo'lmasa boyazidni keltirishimiz mumkin va shunga o'xshagan bir tarixiy shaxslarni keltirishimiz mumkin barchasi nima mutovotir xabar hisoblanadi xabarni ikkinchi turi bu mo'jiza bilan qo'llab quvvatlangan payg'ambarlarning ya'ni rasullarning xabaridir bu ham bu ham istidloli ilm hisoblanadi ya'ni bu yerda bir narsani aziz tinglovchilarga tushuntirib ketish kerak ilmlar ikkiga bo'linadi birinchisi zaruriy ilm hisoblanadi buni arab tilida badiiy ilm ham deyiladi ikkinchisi iste'doli ilm deyiladi qaysi ma'lumotni aql yuritmasdan eshitishingizga qabul qilsangiz u zaruriy ilm hisoblanadi masalan ikkiga ikkini qo'shsa to'rt bo'ladi bu zaruriy ilm hech qanday aql bu yerda o'ylabnim nietmasdan ikkiga ikkini qo'shsa to'rt bo'ladi deyiladi yoki bo'lmasa shunga o'xshagan masalan amir temurni tarixiy shaxsligi bu ham zaruriy ilm hisoblanadi ikkinchi ilm bu iste'doli ilm hisoblanadi aqlni ishlatish kerak bu yerda va shuningdek bu yerda izlanish kerak tajribani qo'llash kerak va nazar yuritish kerak tafakkur yuritish kerak bo'ladi jumladan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni xabarlarini qaraydigan bo'lsak ularni ichida mutavotir bo'lmagan ohat xabarlar bor bu xabarlarni biz sahihini zaifini ajratish bilan bir qatorda va shu bilan bir qatorda bu xabarlar ustida nima qilishimiz kerak aql yuritishimiz kerak va aql yuritganda ham qanday ya'ni sehrgarni gapi emasmi bu rasulni gapimi deb nima aql yuritib tafakkur yuritib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni so'zi ekanligini nima musulmon inson bu narsada masalan tafakkur yuritmasdan shunday qabul qiladi lekin faqatgina bu yerda payg'ambarimizni xabarida musulmon inson sahihmi yoki zaifmi degan qabilda ish tutadida va u sahiy bo'ladigan bo'lsa demak uni qabul qiladi ayni buni istiddoli deydi endi yani, musulmon bo'lmagan inson esa buni nima qiladi aqliy nazarni ham bu yerda ishlatib ko'radi bu sehrgarni so'zimi payg'ambarni so'zimi degan aqliy qarashni ham bu yerda ishlatish natijasida bu nima qiladi dalillarga ega bo'ladi va u ha haqiqatda bu payg'ambarni ilmi ekan deydi demak istiddoli ilmni tushunib oldik والعلم الثابت به يضاحي العلم الثابت بالضرورة في التيقن والثبات رسولنا حبرهم حبرهم متواتر حبر كبا إشانش لي إلمنا إفادة لايدا يعني أساس إلمني إلمنا إفادة لايدا هيك عندك إكلاسنا أرسلنا نما فرق يوق وأما العقل فهو سبب للعلم أيضا عند عقلنا إتجاه كربونا هم تشنتروا عقل ilm vositasi hisoblanadi aql orqali bilingan ma'lumot ham ilm ham zaruriyga bo'linadi ya'ni zaruriy ilm hisoblanadi masalan har bir narsaning juzi o'zidan kichik bo'ladi yoki bo'lmasa har bir narsa o'zining yuzidan katta bo'ladi bu zaruriy ilm hisoblanadi yoki <laughs> bo'lmasa yuqorida aytdik ikkiga ikkini qo'shadigan bo'lsak to'rt <laughs> bo'ladi degan qabildagi ilmlar <laughs> bu aqliy ilm hisoblanadi va aqliy ilmda ham zaruriy ya'ni ishonchli ilm hisoblanadi bu yerda aqlni tafakkurni ishlatishga hojat yo'q <laughs> endi aql orqali <laughs> aqlni ishlatib va tafakkurni ishlatib dalillar bilan asoslangan asoslanish orqasida yuzaga kelgan aqliy ilm bu kasbiy istedloli ilm hisoblanadi masalan matematik sohalarni olib qaraylik fizika sohasini olib qaraylik yoki informatika sohasini olib qaraylik barcha hayotimizni nimasida aql tafakkur orqali tajriba orqali hosil bo'lgan ilmlar demak dalillanish orqali hosil or, bo'lgan ilmlarni biz aqliy istidloli ilm hisoblaymiz va yana shu yerda bir nisbiylik nazariyasini ham ko'rish kerakki masalan musulmon ilmi musulmon inson farishta haqida birinchi ma'lumotni oladigan bo'lsa bu surishtiruv olib boradi izlanish olib boradi va bu uchun uh, bu istidlol hisoblanadi keyinchalik bu istidlollik bu zaruriy ilmga ham aylanadi ya'ni nisbiylik bor bu yerda vahilhom ahli sunna val jamoa nazdida olimlar nazdida vuhaqiqlar nazdida bilish vositasi hisoblanmaydi ya'ni uh, bilamiz uh, valiullohlarga alloh taolo suygan bandalariga qandaydir ilhomlarni tashlaydi bu ilhomlar dinda bilim vositasi hisoblanmas ekan uh, bu yerda kelib uh, bilish vositalari va u haqidagi uh, qarashlar uh, tugadi ya'ni abu hafs nasafiy uh, aqoid kitobida shu uh, yergacha demak uh, bilish nazariyasi haqida uh, so'z yuritdilar bundan buyog'iga endi aqida sohasiga kirib ketadilar keyingi darsimizda borliqni yaratilganligi سوزي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته